Kanalımıza obunachilar, 1 yaş mashin bozorida shu mashinani ko'ringlar. Din turibdi. Paket ekan bu. 1500 kilometr yurgan. 1500 kilometr yurgan hali mashin bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Bu balkim 1,5. 60 üzra. Yo'q, buni 62 ga so'rab turibdilar shundan 62 keyin. Ga so'radilarmi? Ava, Ha. shundan keyin beramiz. 62 ga so'ragan bo'lsalar, yaxshi so'rabdilar-ku, beraman yaxshi. Ozgina 70 turibdi-da. Ha, ozgina. Ozgina 70 turibdi. Ava. Nima? Tashkil proyekti. Nima 70 debdi, ne ya? Taqvo 70 debdi. Necha so'm deymizmi? 88 aytamiz, yashib beramiz. 88 kelishib beramiz. Tekiza to'g'ri keladimi bu? Yo'q, yo'llara to'g'ri keladi. 80 o'zini. Assalomu alaykum, Xorazm brend kanalının obunachilari, sog' omonmisizlar? Bugun 12 oktyabr Xorazm mashin bozoridagi mashinalarning narx navolarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, like bosib, bizani поддержка qilinglar. Sizlar uchun hamma vaqt xizmatdamiz. Bizning Instagram profillarimizdan obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramdan Xorazm brend deb chiqamiz. Bu yerdan mashinalarni qisqa qisqa videolarni chiqarib boramiz. Qanaqa ketdik, videolarimizni boshlaymiz. Keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Uka, ishdan yaxshimisan? Nechanchi yil, uka? 2011 yil. 2011 yil, ikkinchi pozitsiya, poliklar tashalgan. Yurgan necha buni? 25 ming. 25 ming yurgan. Haydami usta? Yo'q, durgan bu. Durgan mashina, ha? Yumshoq parollar qo'yilgan ya. Metan, propan, Benzin. Mashin benzinda. Necha yurgan deding buni? Bu 25 ming. 25 ming yurgan. Necha so'm deymiz, uka? Bu 70 million. 65'e bermedik. Kelishib beramiz üstüne. 65 ga bermaysanmi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Neydi mashina bu? Bu Urganchni. Urganch Meshalyanda. Variantda beramizmi? Yo'q, lekin. Variantda beramiz. Telefon nomer? 99 99 599 04 00 04 00. 00. Yaxshi uka, savdongni bersin. Keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil, uka? 2018. 2018 yil, avtomat korobka. Yurgani 23 ming yurgan. Chexol yo'q, nilon poliklar tashalgan. To'rt yumshoq polvon. Kraska uniki? Rossiya yo'q. Kraska yo'q. Metan, propan? Mashinamiz metanda. Поклеение metanda ekan. Mashina akkuratно turibdi. Avtomat korobka so'rab obunachilar bir bir layklarni bosib turaverasizlar. Necha so'm deymiz, uka? 110 kelishib berasan. 102, 103 to'g'ri keladimi? 102, 103 to'g'ri kelmaymi? Ber to'g'ri kelsa. To'g'ri keladimi? To'g'ri keladimi 102, 103? Ber to'g'ri kelsa. Yaxshi. Berasan, ha? Telefon nomer? 103 104 tara. 103'e ber, 102'ye beraman. Variantlardan qaysilar bu? Hı? Variantlardan qaysilar? Variantlar beramizmi? Variantda? Barter, Ha, yo'q, yo'q. ikkilamchi, Yo'q, yo'q. u narsa yo'q. Ha, Endi mashina naqd bo'lsa shu. Bu Urganchda mashina. Bir qo'l. Hı? Egada. Egadanmi? Ha. Egada. Urganch shaharning mashina. Ha. Telefon nomer? 88 607 09 17. Yaxshi uka, savdongni bersin. Kanalımıza obunachilari 110 deb turibdi ekanlar. 102, 100 so'radim. O'zlaringiz savdolashib ustunda ko'raverasizlar. Urganch shaharning mashina. Variantlardan barter, ikkilamchi yo'q. Yaxshi uka, savdolaringni bersin. Taksi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Og'a, nechanchi yil mashinangiz? 2012. 2012. Yurgani? 450. 450 ming yurgan. Mashinani bir qator ko'ramiz. To'rt yumshoq balon, saqa diska. Ochib berasizmi? Наоборот, atilgan. Mana звук ini qaytarib bering. Mashina lekin zo'r bo'lib turibdi yani. Hamma navorotlatilgan. Mashina düzsüzmi ağa? Ya. Mashina zo'r bo'lib turibdi ya. Monitorlar, start stop. Mashina zo'r bo'lib turibdi. Tushgan klientlar ham, mingan klientlar ham tushasiga emas bundan ang. Necha so'm deymiz buni? 60 kelishib beramiz. 850 ga to'g'ri keladimi bu? Kelishamiz. Kelishib berasiz. Variantlardan qaysilar bor? Naq bo'lsa to'g'ri keladi. Naxa. Variantlar yo'q. Yo'q, variant. Nenda mashina? Sherni mashina. Urgan shaharning mashina. Telefon nomer? 99lik 201 33 36. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi. Keyingi Sparkimiz. Nechanchi yil bu og'a? 18. 18 yil. 4 yumshoq balon. 4 pozitsiya avtomat korobka. Yurgani? 81 ming yurgan. Poliklar tashlagan. Mashina akkurat bo'lib turibdi. Bu yil avtomat korobkalarni ko'p tushirdik. Kraska hech bunaqa? 100% родной. Metan, propan? Поколение metan. Nenda mashina? Birinchi mashina. Avtomat korobka start stoplar qo'yilgan ekan. Necha so'm deymiz buni? 108dan kelishib beramiz. 108 kelishib berasiz. Kelishib beramiz. Bu 8 102 million to'g'ri keladi, 102, 103, Yo'q, 103 so'rab bermang ko'p. 103 bir bir ko'z. Ha, bozorda so'rab olib 103. Variant beramizmi? Yo'q, naq bo'ladi. Naq bo'ladi. Ha, Egada. Telefon nomer 99 99 qator qataring. 046 0060. Yaxshi, savdosi bersin. Qanvoza bu narsalar bugun avtomatlarni ko'p tushiribmiz. Keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum, nechanchi yil og'a? 2016 yil, mashina benzinda. Ikkinchi pozitsiya chexol qo'lik bo'lgan. Chexollarni e'tibor beringlar, zo'r etib ko'rchadan tikilgan ekan. To'rt yumshoq balon. Kraska? 100% toza. Ya mashinamiz ko'rinishini qaranglar, zo'r bo'lib turibdi. Ikkinchi pozitsiya. Charon balonlar qo'yilgan. Necha so'm deymiz buni? 76 kelishib beramiz. Kelishamizdan ko'p qaytib bo'lmaydi lekin buni. Hay? Mana shu 1,5 so'm qaytib beramiz. Chunki qimmat aytganimiz yo'q mana. Biz normal aytib aytibmiz bahosini. Shuni hisobini ko'p qaytib bo'lmaydi. Naq pula 72 million to'g'ri keladimi bu? Yo'q, men hozir 73 so'm bermadim buni naq pula. 74 bo'lsa beraman. Ha. 73 ta so'rab turibdilar. Oo, 73 so'rab turibdilar. 74 ta berasiz. Oo, 74 bo'lsa beraman. Telefon nomer? 99 134 80 80. Variantlardan qaysilar bor? Hamma variant. Hamma variantimiz bor. 13. 2013 yil. Nenda mashina bu? Pozitsiya. Bunlarni Bir mashina. Mang'itmi? Nechanchi pozitsiya dedingiz bu? 3. Uchinchi pozitsiya. Chexol polik bo'lgan. Metan, propan? Balonlarni ko'rsating, toza qo'ydim. Hozir. Mashinamiz metanda. 4 yumshoq balon. Mashinamiz akkurat bo'lib turibdi, yani dugalari. 13 yil. Pozitsiya ko'ringlar. Necha so'm deymiz buni? 70. Ket. Bu naq puli 62 million to'g'ri keladimi? Yo'q, ularga to'g'ri kelmaydi lekin. Bering to'g'ri Kaç kelsin. so'radingizmi? Ha? Yo'q. 1-2 so'm qaytib beramiz, ko'p emas. 2 so'm, necha so'm? 68 so'm bo'lsa beramiz. Naq pula. Yo'q. Bugun olib ber deydi. Ova, necha so'm? 65 ga bering. Yo'q, unga beraman. Bering. Unga to'g'ri kelmaydi axir bu 65 lik mashina emas bu. 65 ga to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Variantlardan qaysilar bor? Variantlar bormi? Hamma variant bor. Telefon nomer? 99 134 80 80. Bu mashina. Nechanchi yil bu? 20. 20 yil. Oo, mashina 100% родной. 100% родной, 4 yumshoq balon. Telefon nomerini mana. Alloh taolo bankka qilib ham beramiz buni, 30 million bilan bankadan chiqadi. Ikkinchi pozitsiya, чехол полик lar аккуратно o'tiribdi mashina. Аккуратно, mashinamiz ham zo'r. Metanlari bor. Metani bor. Oo, Краска si? Краска si 100% родной. Jumshoq kraska. Banka qilib beramiz, 30 million bilan hamma ishi bitadi. Banka, notarius, ГАИ lari, oylik to'lovi 2 million 340 ming so'mdan chiqadi. Ha, 30 million bilan? Hamma ishi bitadi. Notarius, ГАИ, banka xizmatlari. 30 million sizga beradi. Ha. Keyin oylik to'lovi Oylik to'lovi 2 million 340 ming so'mdan chiqadi. 2 million 340 ming. Ha. Necha yil? 5 yil. 5 yil. Ha, xohlasa 1 yilda yapadi, 1 yillik foizini oladi. Agar Qolgan bankadan chiqarib beramiz. Ha, shtur bo'lsa 97 so'm olib beramiz. 97? Banka bo'lsa 98. Mana naqd pul 93 million beringmi? Yo'q, unga berib qo'ymaydi. Bering, bugun olib haydaydi. Ertaga haydaversin buni qistamman. Bering 93. Yo'q, unga bo'lmaydi lekin. Og'a, 70 so'm mashina. Sotib kelaversin, qistamang. Birinchi arzon, sen arzon qilib beringmi? Birinchi bersam bo'laveradi. Birinchi bersam bo'lam. Oxiri 100 million, 100 millionlik birinchi berib bo'lmaydi axir. Qo'yaveramiz ya bos. Qimmatlanda sotasiz. Ha, qishlaq. Muhammad aka, naqd pul 95 ga to'g'ri kelan. Yo'q, unga berma. Bering 95 ga. Buni 96 so'radilar. Buni klienti bor 95 ga. Berib qo'ymaydi bu baho. To'g'ri kelmaydi. Yo'q. Yana bir telefon nomerini ayting. 99lik 134 80 80. Yaxshi, savdosi bersin. Keyingi Sparkimiz nechanchi yil bog'a, Sombek? 13. 13. Yil. Yurgani? 160 ming yurgan. Uchinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. Necha yurgan dedingiz? 160 ming yurgan, чехол полик bo'lgan. Дуга lar, Toza balon qo'y. 4 yumshoq balon, краска? Qaysi eshikda? O'ng tarafda krelda краска si bor ekan. Mashina zo'r turibdi. Ichini o'tganmi? Yo'q. Ichini o'tmang. Necha so'm deymiz buni? Mana 75 deymiz. 75 kelishib beramiz. Kelishib beramiz. 68 million to'g'ri keladimi bu? Yo'q, 70 tane ham bor. 68 ga to'g'ri kelmaymi? 72 olsa beraman. 72 naqd pul 70 ga to'g'ri kelmaydi. Strayt kelsalar beraman, 70 ga berib beraman yana. Naqd pul olsa, 70 ga. o farqi yo'q. U bankadan aytib olaman desam beraveramiz. Bankada Ova. Kredit etib bitta yetmagan olsa bankdan olib beraveramiz. Necha so'm bilan chiqadi bu banka? Bankada bir yarı pul olsa, yarı pulini bankdan olsa bo'ladi. 35 ham shunda. Ova, yine hazır 70'e beradigan bo'lsam bir 30-40 milyonu bo'lsa 20-25 milyonni bankdan qarz etib bersa bo'ladi. Bu chiqadi 20-25 milyonlar bilan kreditga chiqadi bular. Shunda yarim 30 pul 30 million pulini bersa, Ova, qolganini qolganini bankka necha so'mdan tushadi yani 70 ga gaplashsak yani mashina. Aryanni bilaman, lekin banka Ha, banka biladi, hisoblab chiqarib beradi uni. Biza просто bank olsam, shuni izinda yurib bo'lsam aytib beramiz. To'g'rilab berasiz. Ova, to'g'rilab berishdan qochamiz. Keyingi Sparkimiz Sparkimiz pul olsa ham yaxshi-ku, Ova. bankdan kredit etib o'tirganidan naqd pul olsa ham yaxshi. Ova, keyingi Sparkimiz nechanchi yil bu? 2014 yil. 3 pozitsiya, чехол, полик bo'lgan. Yurgani necha buni? 143 ming yurgan. Краска? Краска yo'q, hech yerida yo'q. Zamcham краска si yo'q. Damchi краска yo'q. Metan, propan? Mashinamiz metanda. 4 yumshoq balonlar zo'ridan qo'yilgan ekan. Расход i yo'q mashina. Mashina чехол ham zo'rab tikma ekan buni. Necha so'm deymiz buni? Mana 78 deymiz. 78 kelishib beramiz. Kelishib beramiz. Necha bo'lsa beramiz? Bozor so'radimi? 77 beramiz. 77 1 so'm qaytasizmi? Baranga 2 so'm qaytamiz, 76. 74 ga beringmi? Yo'q, ana sizning uchun 75 ga beraman ana. Naqd pul 74 ga berasiz baribir. Yo'q, 75 ga beraman. Variant bormi? Hamma variant bor. Variant, любой variant, u qalagan ishini aytib beramiz biza. Qiziqi yo'q. Telefon nomer? 97lik 525 70 10. Yaxshi, savdosi bersin. Keyingi Sparkimiz nechanchi yil bog'a? 19 yil. Ikkinchi pozitsiya. Чехол полик bo'lgan. Yurgan necha buni? 94 ming yurgan. 4 yumshoq balon. Краска? 100% родной. Metallari bor. Mashina zo'r bo'lib turibdi. Necha so'm deymiz buni? 87 kelishib beramiz. Naq puli 80 million to'g'ri keladimi, og'a? Kelaversin. 80 ga to'g'ri keladimi? Kelishamiz. 80 ga to'g'ri keladimi? Siz aytib kelsak kelishamiz. 80 ga berasiz unda. Siz aytib kelsak kelishamiz. Kelishasiz. Variantlarning qaysilar bor? Variantlarning qaysilar? Variant, любой variant. Любой variant bor. Turar, bank, naq. Telefon nomer? 99 778 01 81. Расход yo'q mashinada. Neyli mashina bu? Yuklandi. Yuklandi mashina. Yaxshi, so'z bersin. Keyingi Spark'imiz. Assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Nechanchi yil, og'a? 13. 13 yil. 4 yumshoq pollar qo'yilgan. Ikkinchi pozitsiya чехол полик bo'lgan. Mashinangiz yana zo'r bo'lib turibdi. Yurganicha mana, og'a? 76 ming. 76 mingni yurgan. Motor açılmagan. Metan, propan? Metan. Mashinangiz metanda. Краска hech kimda, og'a? Eski şu kürenine bazgan. Ha, shu yerda краска bor. Miyda juda nalari bor ekan buning. Zo'r bo'lib turibdi. Necha so'm deymiz buni? 70 aytamiz, gelişip beramiz. 70 kelishib beramiz. Bozor so'radimi, og'a? Pazar 62 63 so'rab turibdi. Unga bermaysiz. Berme. Ha. Ama şundan aşsa bereme. 62 63 so'rab turibdi. Ama 62 63 so'rab turibdi. 65 mi deydi? 65 66 bo'lsa beramiz. To'g'risi. Ha. Variantda beramizmi? Va nechik variant? Barter, bank, Bank bo'ladi. Bank bo'ladi. Ha, bank bo'ladi. Barter nima bo'ladi? Ava. Neni mashina bu? Bu Shavatni. Shavatli mashina. Telefon nomer? Telefon nomer 91dan 092 17 50. Egadan mashina. Mashinangiz ya? Ha, birinchi qo'l. Yaxshi, savdosi bersin. Keyingi Spark'imiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil mashinangiz, og'a? 13. yil. Yurganicha buni? 148 ming. 148 ming yurgan. 4 yumshoq balon. Mashinangiz ham akkuratно bo'lib turibdi. Nevs rullar, чехол полик bo'lgan. Краска ni ishladingizmi? Krenda bor. Shukrelda краска si bor. Yana endi bor. Javonda ozgina bo'sag'asini enchishi bor. Az ko'ramiz. Metan, propan? Mashinangiz metanmi? Mashina egadanmi? Shunda enchishi bor ekan. Bor deradingiz o'zingizdan ham. Motor ходовой lari? Necha so'm deymiz buni? Mana shu. Kelishtirib bering, buni sotamiz. 67 deb turibmiz. 67. Kelishib beramiz shundan. Bo'larsizlar. 59 60 million to'g'ri keladimi? 60 dan balandroq. 60 dan baland. Variantda beramizmi? Yo'q. Variantda beramiz. Neni mashina? Xivani. Xivani mashina. Telefon nomer? 94lik 582 01 18. Yaxshi, savdosi bersin. Aha, rahmat. Keyingi Spark'imiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil, og'a? 22. 22 yil. Avtomat коробка, чехол, полик bo'lgan. Yurgani 45 ming. 45 ming yurgan. 4 yumshoq balon. Краска? Oldinda kapot. Kapot краска bor. Ichidan o'tganmi? Ichidan o'tganmi? Ichidan o'tmagan. Metallari bormi? Metallari bor. Shunday hozir. Boshqa yana краска bormi? Boshqa yana краска yo'q. Necha so'm deymiz buni? 120 kelishib beramiz. Bozor so'radimi? Bozor so'radimi? Yo'q. So'ramadi. Tekis to'g'ri keladimi 110? To'g'ri keladi. Variantlardan? Variantlardan qaysilar bor? Variantlar beramizmi? Naqd pul. Neni mashina? Urganch mashina. Telefon nomer? 97. 362 11 03. Yaxshi og'a, savdosi bersin. Sog' bo'ling. Kanalımıza abunachilari, Urganch mashin bozorida shu mashinani ko'ring, din turibdi. Paket ekan bu. 1500 kilometr yurgan. 1500 kilometr yurgan hali mashin bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Bu balkim 1,5. Nechanchi yil bu? 15 yil. O'zini родной bolalarimi ya? Mashin benzinda. Necha so'm deymiz buni? 115 kelishib beramiz. Yaxshi haydamang, shu vaqtni qo'ygan ekansiz tamom. Naqd pul necha so'mga to'g'ri keladi bu? Mana 110 demang. Mana 800 million beralimi? Bozor 106 so'radi, bermadim. 106? Ha. 106 so'radi, bermadim. Shu 110 bo'lsa beramiz. 110. Realni oladigan bo'lsa kelishamiz shu naqd pul lekin variantlarda. 106 olib bermadim degangizdan keyin buni boshqa so'rab ham bo'lmaydi. Без пробег ag'a, без пробег. Ishlar to'shalgan. Variantda beramizmi? Ya variant ikkilamchi endi o'ylanishlarimiz mumkin. Ikkilamchi o'ylanib berasiz. Nenda mashina? Hazorasiz. Hazorasi mashina. Telefon nomer? 90 97dan 424 04 20. Yaxshi uka, savdoni bersin. Keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Og'a, nechanchi mashinangiz? 2014 yil. 2014. Yurgani? 170 mingni yurgan. Uchinchi pozitsiyami? Uchinchi pozitsiya. Uchinchi pozitsiya. Сиденья lar qizadi. Чехол bo'lgan, mesrula qo'yilgan. Start stop. Mashinamiz akkurat, mashinamiz akkuratно bo'lib turibdi. Tonirovkan ruxsati necha vaqt bor? 8 oy bor. 8 oy bor. Краска nechi bunda? Краска bir eshik pastida bor. Ish eshikdan. Ha, eshik pastida. Ha, shu yerda краска si bor ekan. 4 yumshoq balon qo'yilgan. 4 yumshoq balon qo'yilgan. Metan, propan? Metan 23 ta qo'yilgan. Metan 23 ta qo'yildi. Mashinamizni ham oq свет oppoq bo'lib, akkuratно bo'lib turibdi, uchinchi pozitsiya. Zo'r oldi. Necha so'm deymiz og'a? 78 yashab beramiz. Mana 872 million to'g'ri keladimi? Yo'q, unga to'g'ri kelmaydi. 72 ga to'g'ri kelmaymi? Yo'q. Bir 10 Bering. odam so'radi u pullara. 72 ga 10 odam so'radi. Buna bilmaymiz. 74 ham so'raldi bu ag'a. 74 ham so'raldi. Ha. Variantlar beramizmi? Variantlar bormi? Durara beramiz, Tamam. ikkilamchi aytib beramiz. Ikkilamchi durar bor. Ha, barter olaman. Yetmayana Duramiz shu yetmaganni. 1 oy, 2 oy. Bir oy, 2 oymi duraveramiz, farqi yo'q. Telefon nomer? 91 423 28 11. Kanalımıza abunachilari bemalol telefonlashib olaverasizlar. Gündüzünde bir 4-5 adam so'rab turibman. 10 odam deb turibdilar endi. Ko'ringlar o'zingizlar. Spark Cabriolet obunachilarga bu videoni tashlab qo'yinglar. Yaxshi, savdosi bersin. Rahmat ag'a. Yaxshi, sog' bo'ling. Keyingi Sparkimiz, assalomu alaykum. Nechanchi yil og'a? 2018 yil. Yurgani? 100 ni yurgan. 100 ming yurgan. Ava. Ikkinchi pozitsiya, monitorlar qo'yilgan, poliklar tashalgan. Краска hech kim og'a? Краска родной. Metan, propan? Mashinasi metanda. Mashinamiz zo'r. Necha so'm deymizmi? 88 aytamiz, yashib beramiz. 88 kelishib beramiz. 8ga to'g'ri keladimi bu? Yo'q, yo'llara to'g'ri kelmaydi. 80 o'zini. Yo'q. Variantlardan Variantlar xohlagani. Hamma variantimiz bor. Nava. Telefon nomer? 97lik 447 36 66. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi. Keyingi Sparkimiz. Nechanchi yil bu og'a? 14. 14 yil. Yurgani? 180 ming yurgan. Far almashganmi ya? Yo'q. Saray turibdi. Ha, saraygan o'zini. 4 yumshoq balon. Birinchi pozitsiya. Assalomu alaykum. Чехол qo'lik bo'lgan. Metallar bor. Metallari bor. Краска? Краска yo'q. Borda, borda. Necha so'm deymiz? 68 aytamiz. 68 kelishib beramiz. Kelishib beramiz. Tagiga to'g'ri kelmaganmi 60 uzra? Yo'q, buni 62 ga so'rab tutdilar shundan 60 keyin. ga so'radilarmi? Ava. Ha. Undan keyin beramiz. 62 so'ragan bo'lsalar, yaxshi so'rabdilar, beradi yaxshi. Ozgina 70 debdi-da. Ha, ozgina. Ozgina 70 debdi. Nima? Tashkil proyekti. Nima 70 debdi, ne ya? Taqvo 70 debdi. Ben shunda 62 bering, 62 ham zo'r lekin. Yaxshi. Bering, bizning obunachilar bilsin. Siz aytib kelsa beramiz yaxshi. 62 ham. Havo. Bo'ldi. Beramiz. Молодец. Telefon nomer? 97lik 447 36 66. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi. Kanalimiz obunachilari, bugun Sparkdan tushirdik, qo'ldan kelgancha savdolashdik. Ko'proq egadan tushirishga harakat etdik. Videolarimizga hamma vaqt like bosib, kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sizlar uchun hamma vaqt xizmatdamiz. Shu bilan videolarimizni tamomlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.